Gentra story yankılarımız için 2015 yılında işlep çıkarılırken Gentra avtomaşinası yankısınlarının görüntülerini kubruk öttürmüz. Variant kim var mı? Biroroyga 70 ta tursa bo'ladi. Mana Lacetti so'rag akalarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Bu variantda bormi? Bu 3 oylarga uzoq variantda bor. Mana Gentra so'rag akalarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. 85 aytilyapti. Mana Lacetti turgan akalarimiz uchun 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. 1.8 motor, motorni ochib ko'rsatib o'tirmayman. 63 ga bermaydi. Variantga mana Gentra turganligi 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra 4-chi pozitsiyada. Ha, balonlar. Mana aytganimdek, tataklar hammasi o'z o'rnida. Mana yana Lacetti turganligi 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana bu taraflardan ko'rinishlari. Yon tarafidan ko'rinishlari. Mashina o'tib ketdi, chiqib ketdi. Sotildi degan bu? Qayd shekilli. Mana yana Gentra turadigan akalarning 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Yon qismlarini ko'rsang, ko'rib turing. Variant kelsa, kelsa bo'laveradi. Variant eng kami qancha pul bo'ladi? Bezovta qilsa bo'ladi. Mana Lacetti so'ragan akalarning 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mahmin yürüyen, yürüyen. Şunka bulmayan. Yok. Gentra soru yankılarımız için 2015 yılda işlep çıkarılırken Gentra avtomaşinası. Yoksunların görünüşlerini kuvurup öttürmüz bana. Fakirlerine metanları bilen bir yali gide. Abi sormuşlar albatta var. Ne ver çıkmasını için? Olduklarını kursatmadım. Doğru çıkmasıyla ilgili. Yoksunların görünüşlerini kursatıp öte yapman. Yumshoq qana balonlar taqilgan mashinaga. 165 ga 65 15 lik diska balonlar bilan birgalikda. Xo'p. Eshik afishka qismlarini ko'rinishlarini. Xo'p, eshik afishka qismlari mana bunaqa ko'rinishda. Poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilgan. Navrat qilingan ekan, rullari ko'rib turibsizlar. Rullar ham o'zgartirilgan, Malibu rullari adashmasam. Audio sistemada ko'rinishlari yurganlarni hozir ko'ramiz. Mejikar pultlar ham o'rnatilgan. Yurganini biroz ko'ramiz, agar kalta bo'lsa, kalta bor. 118 000 km masofani bosib o'tgan ekan mashina. Orqa qismini ham ochib qo'yamiz. Nu normal, lekin ko'rinishlari shunga yo'q ekan jota. Saka diskalar qo'yilgan ekan, saka diskalar normal, yarashib turibdi o'ziga. Orqa qismlarini ko'rinishlari mashinada. Mashina bozorlar mana oxirlab qoldi. Mana orqa qismlaridan ko'rinishi. Merstof faralar. Mana orqada Merstof faralar normal vid beradi mashin. Temir metan gaz balonlari bilan birgalikda mana. Xo'p, zapaskalar o'rinda, balon kluch, damkalar hammasi o'z o'rnida turibdi mashinada. Orqasini yopamiz. Orqadan ko'rinishini bitta ko'rsatamiz mana. Xo'p, bu tarafidan ko'rinishi mana bunaqa holatda. Mashina normal. Buni kraskasi qanday aka? Kraskalar hamma joyi toza. Qayerniki mashina? Denovda o'ziniki. Narxini 90 million dedingiz-a? Barter varianti bor. Variantga ham bormi? Biroroyga yetmasa, kutib tursa bo'laveradi. Telefon raqamingiz aytsangiz. 90 kodi bilan 266 0321 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz akalar. Mana shu mashina uchun kimga yoqmasa bemalol. Nexia Spark'ga barter bo'laveradi albatta. Mana Lacetti so'rag akalarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Yonqisidan ko'rinishini ko'rdik. Motorlari mana ko'rinishlari. Motorlarimiz har doimlik 1.8 motorda. Balonlar 195 ga 65 lik R15 balonlar. Yangi holatda turibdi balonlarimiz. Xo'p, ichki holatlariga kiradigan bo'lsak, mashinaning eshik afishka qismlarini ko'rib turibmiz. Lacetti yozuvlari ichida. Xo'p, orqasini ochib qo'yamiz. Poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemalarimiz ko'rinishi mana bunaqa holatda yurganini hozir olamiz. Mejikar pultlarimiz o'rnatilgan. Sirada yurganini ham ko'ra olamiz. Kalta o'zida ekan. 217 970 km masofani bosib o'tgan mashina. Xo'p, halol qarabiklari mana jamasi. Shunga bo'lmagan mashinada. Xo'p, orqa taraflar eshik afishka qismlari va orqa qismlarining ko'rinishi mashinada. Normal holati. Yomon emas. Xo'p, orqa tarafidan ko'rinishi. Bu yon qismlaridan mashinaning ko'rinishlari.
sustenasi normal. Buni da bu yerda lafet yozu o'rnatilgan. Mana metan gaz balonlari bilan birgalikda choklarida chirigan joylari yo'q shekilli. Mana choklari chirmagan ekan. Tabassilar balon gulu chidam beradilar o'z o'rnida. Yopilishlari hammasi zo'r. Xo'p. Aka ma'lumotlar aytorsiz. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi bormi? Kraskasi bor, ha? Qayerlar ular? Petnolari uruncha muncha. Udar yo'q. Udar yo'q, hatto. Strashni udarlari yo'q. Bu qayerning mashinasi? Denovda o'zini mashinasi. Narxi? 68 aytyapsiz. Bugun bermaganingiz? Uchrashdi Qodir aka. Nima qilar ekan? 63 ga bermadingiz. Bu variantga bormi? Bor, bu ham ko'pga emas, 3 oylar. 3 oylarga uzoqi variantga bor. Puli boshidan qancha bo'lishi kerak? 45-50 million atrofida pullaringiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz sizlarga. Xo'p, telefon raqamingiz? 99 kodi bilan 705 54 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz sizlarga. Bugun mana variantga yaxshi-yaxshilardan chiqdi mashinalar. Mana yana Gentra so'raga akalarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Yon qismlaridagi ko'rinishlarni ko'rib turamiz akalar. Bozorda mashinalar ancha kam qoldi, shuning uchun endi bu yoqqa bemalol mana uzoq-uzoqdan ko'rsatib sizlarga yaxshigina ko'rinishlar bilan ko'rsatib o'tyapmiz qo'ldan kelgancha akalar. Balonlar yangi, 4 talasi ham. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Mana motor holatlarini ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Abessor 81, Paklena bu necha? Benzinmi? Ha, benzinda yuribdi. 2020. Birinchi fasli, ikkinchi fasli qanday? 3-chi fasli avtomat karobka. 3-chi fasli. Ha, bo'ldi. Elegant. 3-chi fasli avtomat karobka variantidan ekan. 195 ga 65 lik, 15 lik diska balonlar o'rnatilgan. Mejikarlar ham bor, magnitofonlar ham bor. Mana eshik yopish qismini ko'rib turamiz akalar. Chexollarimiz, polilarimiz hammasi. Polini qaranglar. Yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar. Qimmat normal polilardan taqilgan, chexol qilinmagan ekan, bari o'ziniki bor. Mana bu yerda avtomat karobka varianti, pioner magnitofonlar o'rnatilgan. Yurgani qancha edi aka? 20 000 km masofani bosib o'tgan. Magical pultlarimiz bor, lyuklar bor albatta. Nu, ideal holatda turibdi mashina. Aha. Shunga yo'g'iga hozir bir taraf ko'rsatamiz. Mana eshik tarafidan yana eshik yopishga qismlari, mana bu yerlari hamma taraf chotki. Polilarimiz, chexollarimiz, hamma narsasi dahshat turibdi mana chotki. Xo'p, orqasini ochmamiz. Bir bosib oling. Mana yon tarafdan ko'rinish ekanlar. Hozir orqasini ko'rsataman. Uzoqdan uzoqdan olsa normal ko'rinadi, adashmasam-a. Mana mashinani ko'rinishlari orqasini ochamiz mana. Benzinda yuribdi mashina ko'rib turibsizlar, hech qanday boshqa narsalar yo'q ortiqcha. Xo'p, mana. Zapaskalar hali tushmagan, damkalar, balon kluch hammasi o'z o'rnida. Kraskalar top-toza. Mashina qayerga ketadi? Termizda o'zini mashinasi. Xo'p, orqada bo'lmadi. Termiz mashinasi. Kraskalar toza. Narx qancha bo'ldi aka? 140 aytilar. Bugun bermaganingiz? 134 ga bermadingiz. Variantga kelishasizmi? Kelishamiz. Kelishsa bo'laveradi. Variantga eng kami qancha puli bor odam siz bezovta qilsa bo'ladi telefon qilib. 8000. 8000 puli bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilaversa bo'ladi. Barterga ham kelishasiz? Barter ham bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 90 kodi bilan 246 04 41 raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilaverishlaringiz mumkin akalar. Mana Lafetti so'ragan akalarimiz uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lafetti avtomashinasi. Motorlar 1.8 motorda. Mana yon taraflaridan ko'rinishlarini ko'rsatib o'taman. Balon holatlariga kelsak, yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p, nechchilik balonlar? 195 ga 65, 15 lik diska balonlar taqilgan mashinaga. Salon ichki qismiga kelsak, eshik abshivka qismlari ko'rinishi, poligimiz bor, chexolimiz bor, yurgan hosira bo'lamiz, mejikar bor. Audio sistemalar ko'rinishi albatta bar o'rnatilgan mashinaga. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani qancha edi buni? Ha? Qancha yurgan edi? 200 ming yurgani. Shunga bo'lmagan. Yon qismidan yana bir ko'rinishi. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismida pardalar taqilgan, orqada mana. Hop. Pioner kolonkalar ekan orqa qismida. Labbay aka. Bo'ldi hozir aka. Hop, yon qismidan ko'rinish ekanlar mana. Yon qismlaridan ko'rinishlari. Benzinda yurgan mashina ekan, hali shu vaqtgacha biror marta gaz o'rnatilmagan deyishyapti. Hop.
Mana zapaskalar o'z o'rnida, choklari hamma tomon top-toza chirigan joylar yo'q. Kraskasi faqat oldi tomonda bor dedingiz-a? Oldi chap kirilarda bor. Qolgan joyi toza. Narxi qancha? Narxi 80 million. 80 million aytasiz. Bugun bermaganingiz 72 millionga berildi. 72 ga berilmadi. O'zi qayerdan ekan? Qumqo'rg'onniki. Variant barter bor. Kelishaveringlar. Variantga eng kami qancha pul bor edi sizga bezovta qilsin qo'ng'iroq qilib. 40 million bo'lsa bezovta qilaversa bo'ladi. Undan pastiga kelishsa bo'lmaydi. Yaxshi. Telefon raqamingiz? 2 Bayaga akadami? Hozir telefon raqamini bilib olamiz. '99 koda bilan 252 452 90 14 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bo'langlar sizlarga. Mana Gentra so'raydiganlarga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra 4-chi pozitsiyada. Ha, balonlar, yumshoq balonlar taqilgan. Balon qadimgidek 15 lik diska balonlar yangi holatda. Motor holatlarini ko'rinishini ko'rib turibmiz. Ko'rinishga qaraganda benzinda yuribdi mashina, hali gaz ustanovka qilinmagan. Yon qismidan ko'rinishlari. Ichki salon qismiga kelsak, menimcha hech qanday o'zgartirish bo'lmagan. Mana eshik yopishga qismlari, poligimiz bor. Chexol yo'q, albatta Lacetti bor, avtomat korobka, audio tizimining ko'rinishini ko'rib turibmiz. Lyuk bor. Ну, ichida короче, boshqa o'zgartirish yo'q. Zavoddan qanday kelgan bo'lsa, unda shunday. Shunkalarim yo'q. Mana mashinani orqasini ko'rib turdilar. Probegini hozir so'rab bila olamiz, probegiga qaramoqmiz. Yon qismida mana mashinani ko'rinishlari. Yaxshi. Mana aytganimdek, zapaskalar hammasi o'z o'rnida. Mashinada benzinda yurgan mashina. Xo'p. Yon tarafdan yana bir ko'rinishi. Yurgani qancha edi? Evo aka. 6000, 6000 km yurgan kraskalar toza Denovning mashinasi narxi 145. 145 aytilyapti, varianti bor. Variantga qancha? Eng boshdalo. Boshdalo 145. 100 lar bo'lsa, 100 lar atrofida bo'lsa, ha. Telefon qilsa qolgan yana gaplashaverar, balki undan sal pastroq bo'lib qolar. Telefon raqamlari 97lik 350 0002 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana Gentra so'ragan ekanlarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. Mana ko'rib turibsiz akalar, yon taraflaridan Gentra'ning ko'rinishi. Konsenderlar hamda bor motor holatlari, ovozlari eshitilib turibdi motorda, normal qo'shimcha ovozlar yo'q. Mana bu yerda bundan tashqari ko'rib turibsiz ABS-ning sistemalari ham bor. Balonlar normasi yanada 195 55 15 lik diska balonlar o'rnatilgan. Muzikani o'chirsin-da, ichkarini ko'rsatib. Muzika bizga kerak emas. Ichini bitta tushirib olayak muzikasi. Muzika bo'lsa biz videoni bloklab tashlashadi-da. Eshik apshka qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Poligimiz bor, chexolimiz normal holatda, audio bor, audio sistemalarimiz Pioneer magnitofonlar o'rnatilgan, 227 000 km masofa bosib o'tibdi. Mejikar yo'q, video registratorlar o'rnatilmagan. Orqa qismini ochib qo'yamiz. Xo'p. Mana orqa taraflarida eshikda apshka qismlari, polig, chexol har doimgidek, qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Bitta yana o'zgartirish bo'lgan, mana bu tarafdan ko'rsataman, ko'rinyaptiga umiddaman. Bu yerga kolonkalar o'rnatilgan ekan orqa qismiga. Pioner kolonka, yon qismidan mashinani ko'rinishi. Orqada gaz balonlar bor, metan. Xo'p, balonlar zapaskalar hammasi o'z o'rnida, choklari chirib qolmagan. Xo'p, kraskasi qanday ekan aka? Bitta kirilada. Qaysi taraf kirilada? O'ng taraf kirilada, ozroq kraskasi bor, qolgani toza. Qayerdan mashinasi edi? Denovda o'ziniki. Narxini qancha aytdingiz? 85. 85 aytilyapti. Bugun savdo bo'ldi? 80. 80 ga berilmay turibdi. Variant bormi? Variantga 1 oyga. 1 oyga yetmay qolganini. Bartergacha? Barter qilsa ham bo'laveradi. Telefon raqamlar? 99lik 575 66 41 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bemalol savdolashib olaverasizlar.
Mana Lafette suragan akalarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lafette avtomashinasi 1.8 motordan. Motorni ochib ko'rsatib o'tiringlar, sizlarga aytib ketaman. Xo'p, balonlar yumshoqgina balonlar taqilgan, diametri 15 lik diska balonlar taqilgan mashinaga. Bu yerga nikllar o'rnatilib, chiroyligina qilib qo'yilibdi. Eshik ochqich qismlarini mana ko'rib turamiz, poliglarimiz ham bor, chexolimiz ham bor. Bar o'ziniki. Albatta barlar o'rnatilgan, audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turamiz. Yurganini hozir so'ra bilamiz, magic carpet'lar bor, video registratorimiz o'rnatilmagan. Yurgani qancha ekan aka? 180 000. 180 000 ya? 180 000 km. Orqasi ochiladimi? Ha, ochiladi. Oddiy bosaversiz uni. Ha, kalit bilan ekan. Orqasini hozir ochamiz. Mana orqa taraf eshik ochishga qismlari ko'rinishi polik chexol har doimgidek bor. Va orqa tarafda bundan tashqari kolonkalari ko'rinishi Pioner kolonkalar o'rnatilgan mashinaga. Shunga bor, polmasdi. Shunga qilingan mashina. Yon qismlaridan ko'rinishi. Ha, bu tarafdan ham bitta ko'rsatsak, uzoqroqdan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Orqasida temir metan gaz balonlari ustunlikka qilingan. Mana choklarini ko'rinishlari, choklarda chirgan joylari yo'q. Damkarat balon kuluch hammasi o'z o'rnida turibdi mashinada. Kraskasi qanday aka? Kraska orqa kirlarda petno bor, qolgan joyi toza. Qayer mashinasi? Termiz. Termiz avtomashinasi. Narxi qancha bo'lyapti? Narxi 70 deyapmiz. 70 aytib tursiz, bermaganingiz 62 dedingiz-ku? 63 ga bermay tursiz. Variantga? Yo, naqdga faqat. Faqat naqdga, barterga? Yarim sim yetmasa kutamiz. Yetmay qolsa odiroq kutilar. Barter yo'qmi? Yo'q. Barter ham yo'q. Telefon raqamlar? 94lik 261 56 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Mana shu mashina. Kraskalari hamma tomoniga javob mashinaga. Mana yana Lafette so'raganligi 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lafette avtomashinasi. Motor holatlarini ko'rib turibmiz. Metan gaz balonlar sunufga qilingan mana motorlarda hammasi 1.8 motorda. Balon holatlari yumshoqgina balonlar taqilgan 15 lik diska balonlar bilan yerga nikllardan yopishtirib qo'yilgan. Xo'p, eshik ochqich qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, baram o'rnatilgan. Audio sistemalar ko'rinishi va bunaqa holatda mejikar yoki video registratorlar yo'q. Kaliti o'zida emas ekan. Mejikar bormi? Ha, mejikar bor ekan. 145 000 ekan yurgani. Orqasini bir nochsak. Aha. Bo'ldi, ochib o'ringmi? Mana eshik orqa tarafida ham bir yerda Lafette yozuvlari tunda yonib turadigandan adashmasam. Mana orqa taraflari hammasini ko'rinishi. Yon qismida mashinaning ko'rinishlari shunga bo'lganmi-gan? Shunga bo'lmagan ekan. Mana bu taraflaridan ham ko'rinishlari. Yon tarafidan ko'rinishlari yana. Metan gaz balonlar ustunlikka qilingan bo'lib aytib o'tganimdek, zapaskalar joyida balon kulish damkarat hammasi o'z o'rnida. Orqasini uzoqroq tushirgan orqasida. Aha. Nömeri ko'rinmasin degizga u tomondan o'tmayapman. Tushirsam, aha. Bo'ldi. Mana nömerlari ko'r. Mana yon taraflaridan ko'rinish orqasidan ko'r. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi ikki tomonida kalinda bor. Ha, mana shu yerda-ya. Shu yerda ozroqqina. Petnomi kraskami bu? Petnachasi, ha, kichkina. Mashina o'tib ketsin, chiqib ketishadi ekan. Sotildimi ekan bu? Qaytdi shekilli. Qayer mashinasi bo'lmaga? Denov do'ziniki. Narxini qancha aytyapsiz? 72. Bermaganingiz bugun? 67.5. 67.5 ga bermadingiz. Variant bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97. 97lik 242 44 30 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar.